eng zo'r lokatsiyalardan sizlarga arzon narxlarda ham 15 sotig'ini tekinga berib yuboramiz. Akalar, shu joyimizni 12 sotuv, bu tarafimizda 15 sotuv 30 yilga foydalanishga haqqinglar bor akalar. Xohlasanglar chorva, xohlasanglar hosildorchilik qilsanglar ideal variant. 2 sotig'iga akalar teplitsa qilib qo'ygan. Qolgan joyini xohlasanglar hosildorchilik, xohlasanglar ideal variantda qilib foydalansanglar bo'ladi. Manzilimizda shunday O'rta Saroydan akalar 5 kilometr kirasida Ohangaron Yangi hayot mahallada joylashgan. Mana shu joyimizda fasad razmerlari ham katta, 7 ta xonasi bor. Bitta ko'rsatib beraman. Zelyonnaya zona. Uyimizga kirib kelar ekanmiz. Bu tarafimizda 2 etajga akalar 5 ta, 7 tagacha ham xonasi bor. Hamma shart-sharoitlari bor. O'rtancha remont, gaz, suv, svetdan umuman muammosiz. Kanalizatsiya bitta. Bu tarafimizda 2 ta. 2 ta kanalizatsiya qilib qo'yilgan. Akalar, bunaqa imkoniyatni umuman qo'ldan boy bermaylik. Mashina qo'yish uchun u yoqdan kirsanglar ham bo'ladi. Bu tarafimizdan kirsanglar ham bo'ladi. Hamma shart-sharoitlari bor. Bunaqa imkoniyat umuman qo'ldan boy bermaslik kerak. Bu tarafimizda tapchanli zona akalar, mevali daraxtlarimizni ekib qo'ygan. Gilos, olcha, olma, nima desanglar, hamma mevali daraxtlarimizni ekib qo'yganmiz. Ko'rib o'tishinglar mumkin, hamma shart-sharoitlari bor. Havosi toza joylardan xonadon so'raganligi uchun ideal variantdagi joyimiz akalar. Xohlasanglar bu yoqdan hosildorchilik qilsanglar ham juda ham zo'r variantda bo'ladi. Qo'y, mol boqaman desanglar, burchagimizda joylarimizda bo'ladi. Akalar, bunaqa imkoniyat har doim ham uchravermaydi. Men sizlarga bitta ko'rsatib beray, o'zingizlar ko'rib baho berib qo'yinglar. Hamma shart-sharoitlari bor. Bu yerga qo'y uchun joy qilib qo'yilgan. Bu yerga xohlasanglar mol qilib qo'ysanglar ham juda ham zo'r variantda bo'ladi. Bu yog'imizda tug'ruqxonasi ham bor, hamma qulayliklari bor. Bunaqa imkoniyat umuman qo'ldan boy bermaslik kerak akalar. Shu ko'rib o'tgan joyimizni sizlarga 70 ming dollarga berib yuboramiz, 15 sotuv tekinga joyi bilan. Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi akalar. Pastda egalar nomerini qoldiraman, o'zingizlar bog'lanib batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.